assalomu alaykum biz uh, podkastimizni boshlayapmiz yangi mavzu yaqinda turkiyada uh, sodir bo'lgan mudhish asr falokati deb atalayotgan zilzila oqibatlarini hammamiz ko'rdik hanuzgacha bu zilzila o'z aftershoklari bilan o'zini eslatib turib xullas uh, mana shu zilzila asosiy mavzuimiz bo'ladi faqat uni o'zbekistonga uh, o'girib bizda qanday bo'lishi kerak ishlar degan ma'noda gaplashamiz buning uchun bu, biz mutaxassislarni taklif etganmiz gidrometeorologiya sohasi bo'yicha mutaxassis bizning doimiy mehmonimiz erkin abdulahatov va uh, iskandar soliyev arxitektor urbanist uh, ular ham bizda o'zlarining maqolalari va fikrlari bilan chiqish qilganlar uh, turkiyadagi zilzila nima uchun bunchalik vayronkor bo'ldi deb o'ylaysizlar omillari keling uh, dastlabki o'sha uh, fikrda korrupsiyani chetga qo'yib turamiz bu so'zsiz bor unsur bor faktor undan tashqari haligi tabiiy omillar inson omili va hokazo shu joylari umuman zilzilalar hosil qiladigan yer yerda o'zi o'sha qatlamlari şey, bor ya'ni yer yadrosi kichkina hozir olimlar uni ham radiusini o'lchashdi bu oltiy olti yuz ellik kilometr ekan ya'ni yerni diametridan o'n barobar kichkina degani bu mana shu yerni yadrosidan keyingi qatlamlarda turli xil o'sha mantiya magmatik qatlamlar bor va o'sha yer postiga yaqin hududlarda yarim suyuq mantiya hududmanti qatlam mavjud va mantek ustida plitalar dunyoda o'sha o'n uchta plita bo'ladigan bo'lsa sakkizta asosiy plita mavjud va plitalari o'sha asosiy juda katta plitalar bir biriga urilish yoki bir biridan qochadigan hududlarda seysmik faol kamarlar mavjud turkiya hududi ham o'sha yevroosiyo afrika arabiston plitalari urilgan va faol hududlarda joylashgan plita tutashgan joyda joylashgan va mana shu hududda doimiy o'sha oldindan turkiyada xavfli o'sha juda kuchli zilzilalar bo'lib kelgan hozirgacha va bu davom etyapti faqatgina zilzilalarni hosil bo'lishi qanaqadir siklilikka bog'liq misol uchun biz o'zimizni o'zbekistondan ko'taradigan bo'lsak o'zbekistonna xronologiyasi bo'yicha o'sha zilzila kuzatilgan katalogini ko'taradigan bo'lsangiz o'tgan asr boshlari va o'tgan asr oxirlarida kuchli o'sha yetti magnitudadan kuchli to'qqiz o'n ballik zilzila kuzatilgan oltmish <laughs> oltinchi yilgimi oltmish oltinchi yildan keyin endi va bu bir ming to'qqizinchi yildadan o'sha bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yilgacha davr ya'ni xuddi mana shunaqa sikllik u turkiyada ham bo'lgan va turkiyada ham mana shu o'sha uzoq muddatli o'sha ikki ming o'ttizinchi yilgacha qaysidir qismida mana shu janub sharqiy qismida hattoki markaziy qismlarda seysmologlar kuchli o'sha yetti magnitudadan kuchli zilzila bo'lishini prognozlarini berishgan endi zilzilalar qanaqa hosil bo'ladi deyiladigan bo'lsa o'sha yeri tagida o'sha suyuq manti ustida bosim paydo bo'ladi doimiy va mana hozir o'sha xitoylik olimlar ham yerni yadrosini aylanishini to'xtatgani go'yoki bizga to'xtab qolganday tuyuladida chunki biz <imitabi> ustida oldinroq tezroq aylangan va hozir sekinroq aylanishini hisobiga bizda biz, biz, fa, biz fazoda teng aylanyapmiz bizni ko'zimizga to'xtagandy bo'ladi va mana shu to'xtab qolish undan keyingi ki qatlamlar va undan keyingi ki qatlamlarda ham o'zgartirish keltiribhq chiqarish hmm. tabiiy va mana shu natijasida olimlar bundan keyingi ki xavflar butun dunyo mana shu seysmik qanaqadir faol hududlardi kuchli zilzila kataklizmlar bilan bog'liq xavflar ko'payishini prognozlarni berib kelishayotgandi yil boshida hmm. o'zi oxirgi paytda iqlim o'zgarishi a ikki ming hmm. o'n oltinchi yildan keyin keskinlashuv ko'paygan bo'lsa go'yoki seysmik faollik to'xtab qolgandi butun dunyoda bunaqangi falokatli o'sha kuchli zilzialar kamroq kuzatilayotgandi yuz yilda fukusima o'sha ikki ming o'n birinchi yillarda va undan keyin indoneziyada ham bo'lgan o'n beshinchi yillarda bo'lgan ana shundan keyingi o'sha o'n beshinchi yildan keyin iqlim o'zgarishi ya'ni bir gradus ko'tarilib xullas kalon o'sha asosiy butun jamiyat iqlim o'zgarish kataklizmlariga bog'lanib qoldi va seysmik qanaqadir chetda odama hmm. chetda qoldi va mana shu hodisa janub sharqiy qismida turkiyani kuchli zilzila hosil bo'ldi ya'ni o'sha kuchli oltinchi fevral kuni yuzaga kelishi natijasida ikkita bittasi yetti va yetti magnitudalik va ikkinchisi yettiyu sakkiz magnitudai kuchli va uni orqasidan hozirgacha avtoshoklar davom etyapti endi yani magnituda bilan bal degan tushunchani ham biz ko'pincha adashtirib ha magnituda bu energiyani ajralib chiqqan energiya ya'ni kuchli energiyani miqdori ham bo'ladi endi bal bu o'sha siz yoki bino aholi yashash yoki infrastrukturalar qabul qiladigan intensiv kuchlarni kuchli kuch küçülen. hui bildiradi zarba misol uchun biz toshkent shahrida oltmish oltinchi yilda besh butun o'ndan uch magnitudalik zilzila yetti kilometr chuqurlikda ip, epi markaz hosil bo'lgan va toshkent shahri sakkiz ballik zilzilani qabul qilgan magnituda beshu uch bal sakkiz ballik umuman uh, seysmologlar ham aytadi yil davomida besh ballik zilzila yil davomida 'z o'zbekistonda bir marta kamida bir marta kuzatiladi deyiladi besh ballik endi yani qaysi misol uchu tog'li hududlarda tekislik tekslikhududlarida boshqa hududlarga qarab turib qanchalik aholi yashash punktlaridan uzoqroqda bo'lsa bu xavf kamroq bo'ladi churligi ancha chuqur ham bo'lishi mumkin mumkinuzroq bo'lishi ham mumkin ancha chuqur va yuza qismda bo'ladigan bu doim talofatli bo'ladi chuqur hmm. qismda yuzaga keladigan yani zilzilalar odatda e kuchli balni bermaydi endi hmm. zilzilani hmm. yuza qismida hosil bo'lishi bilan birgalikda tuprog'i tark ya'ni yeri tarkibiga ham bog'liq geologik tuzilishiga tuproqli qumli gilli toshli mana shunga qarab turib talofat kattaroq bo'ladi endi u joyda aynan o'sha turkan janub sharqiy qismida aholi zich yashaydigan viloyatlar joylashgan va oxirgi paytlarda o'sha shaharsozlik ko'p qavatli uylari juda ham markaziy hududlarda ep o'sha undan keyingi avtosh hammasi ham o'sha aholi yashaydigan punktlarni o'sha katta yirik <laughs> infrastruktura obyektlarini juda ham markazida kuzatilgan uchun yoriqning ustiga tushgan ekan ko'p shaharlar o'sha ikkita plita tutashgan joyda shunday yetti magnitudadan kuchli zilzilalar odatda o'n ballik to'qqiz ballik nimani kuchini beradi bizni ms msk oltmish to'rt degan shkalamiz bor oltmish to'rtinchi yilda mana shu bo'yicha hisoblaydigan o'n ballik sakkiz ballik o'qqiz ballikka qabul qilgan ana shu turkiyani shaharlari mana shu kuchli balni qabul qilgan va mana shu mana shu mana shu hududlari turkiyada lekin ana shu seysmik faol o'zlari arxitekturi juda yaxshi bilishgan sakkiz to'qqiz ballik o'n ballik chunki turkiyada o'sha usmonlar davrida ham kuchli zilziala bo'lgan undan keyin ham va turk seysmologlari o'zini kataloglari kartalari rayonlashtirilgan kartalari bor buni o'sha qurilish kompaniya ham yaxshi biladi ana shu qurilish o'sha sakkiz ballik bo'ladigan sakkiz to'qqiz o'n ballik hududlarga moslashtirib bino inshootlar qurilmaganligi tufayli talofat ko'p bo'lgan butun dunyo ko'rdi qanday dahshatli bo'lganini buni tasvirlarda ham ko'rdik va yana boshqa omillari nimaga bunchalik vayronkor bo'ldi Uh, yana bitta omili bu menimcha uh, ishlatilgan materiallarni sifatsiz material va qurilishga yetarlicha uh, xavfsiz qilib qurilmaganligi hmm. ko'ryapmiz masalan ko'p qulagan binolar birinchi etaji uh, aynan turkiya davlatlardko'tarib turish kerak bo'lgan joylarida uh, va yana ko'rsatganim osiyo davlatlarida de, ham xuddi shunaqa uh, binolar ko'p ekan hindistonda yana boshqa ko'p davlatlarda soft story dey ekan uh, birinchi etajini masalan uh, parkovka yoki tijorat uchun qanaqadir uh, mm -hmm. bitta kolonna bilan ajratib turib tepada konsol konsolsiz o'sha ustun ko'tarib turadigan binolar bilan ko'p <laughs> joylarda <ucu> <laughs> shunaqa ha shunday binolarni qurishar ekan endi buni uh, asosiy yana bitta omili bu o'sha şey ko'tarib turuvchi asosiy uh, <laughs> ustunlarini yaxshi sifatsiz qurmaganligida mm. va silkinganda uh, kartochniy uyga o'xshab nima deydi al taxlanib qolishyapti ko'rgan bo'lsangiz birinchi pasi birinchi aaqa qulayaptida keyin kartaga o'xshab yopilyapti masalan xuddi shunday zilzila ham los anjelesda bo'lgan ekan o'sha vaqtda ham ularda ham shunaqa qurilgan binolar bo'lgan ekan birinchi qavat tijorat birinchi qavatda holga parkovkaga yoki shunaqa berilgan binolar qulagan lekin u yerda ham katta uh, baland etaj osmon binola uh, <laughs> binolar bo'lgan lekin ular yaxshi qurilgani uchun o'shanda ham lekin talafat ko'rmagan los anjelesda bunaqa ko'p bo'lmagan lekin aynan shunaqa sofstory binolar qulagan ekan turkiyada ham xuddi shunday binolar qulayapti ko'pi va nisbatan yangilarini ko'rdik даже e, qurilishdan bir ikki yil oldin reklamalar ham qo'yilgan ekan sifatli Sıfa, zilzilaga bardosh beradigan e, binolar deb endi shular ham quladi bunda ham menimcha shu xalaтность deydiyu Yaq, -hastan, -hastan, ha -ha, Qaraj, qarab a e, mustahkam qurmasdan e, sifatiga yaxshi qaralmagan надзор deymiz shunaqa narsalar yaxshi bo'lmagan demak qarang e, bunaqa tahlid qurish mumkin mumkin emasmas mumkin ya'ni birinchi qavatni o'sha tijoriy yo boshqaga berish mumkin faqat mustahkam qursa turadi hammasi mustahkam qurish kerak keyin zilzilaga bardosh berish uchun har xil e, konstruksiyalar bor ha uni n konstruktorlar hisoblab uni simulyatsiya qilib nima deydi hisoblab chiqib keyin qurilishga ruxsat beriladi o'zi aslida ba'zi qurilmalar bor izolyatsiya qilinadi fundament izolyatsiya qilinadi yerdan una to'lqinni o'ziga uncha qabul qilmaslik uchun qimirlab to'lqin bo'lganda zilzila bo'lganda u izolyatsiyani hisobiga uncha joyida qimirlab turishi mumkin lekin pastida anaqa bor porshenga o'xshagan xullas uch to'rt balga yoki pasaytirib berish nim pasaytirib bera beroladi shuni hisobiga siz masalan sezmaysiz deyarli sezmaslingiz mumkin ko'p o'zi yaponiyada shunaqa u o'sha temir yo'l bo'ladimi avtoyo'l bo'lai avtomobil hattoki stalar o'naishga xuddi biz beton qur beton qilayotganimizda qanaqadir namlika oldi hun to'l qog'ozlar tashaymizku ularni xuddi shu deformatsiyalar bo'lar ekan zilzilani kamaytirish kuchini kamaytiradigan ikki uch ballga misol uchun mana kecha kuni hokkaydoda oltiyu to'rt magnituda bo'ldi yaponiya juda yaqin hududida jud tur shaharda zich joylashgan sezishgani ham yo'qda hech qanaqa oltiyu hmm. to'rt magnituda misol uchun bizda besh uch magnituda bo'lgan toshkentda oltmish oltinchi yilda ularni shundoq qirglog'ida 6 magnitudali zilzila bo'lyapti Biz bino inshootlari şartları... qi chunki u kuchli uch to'rt misol uchun o'n ballik zilzila yaponiyada o'sha de işte deformatsiya işte o'sha bino inshoati deymizmi hamma infrastrukturalarni o'shanga moslab qurilgan qurilganligi tufayli o'qqiz ballik zilzila ham ular xuddiki olti besh ballik zilzila kabi qabul qilishadi ha uncha sezilmaydi shuni hisobiga endi aynan mana shu los anjeles va yaponiya tokio yoki boshqa shaharlari shu kuchli zilzila bo'ladigan hududlarga to'g'ri kelarekan o'zi yo shunaqa o'zi sakson foiz mana shu kamar o'sha yaponiya kamhatkadan avstraliyagacha ketgan tinch okean kamari deyiladi dunyoda shu sakson foiz zilzila an h hududda kuzatiladi mana o'ninchi yilmi fukusimada bo'lganda masalan ko'p videolarni ko'rishingiz mumkin zilzila bo'ladi lekin osmonda binolar silkinishi mumkin lekin ec qaqa u yerda asosiy talafot haligi sunamidan bo'lgan sunafidan sunamidan bo'lgan u zilzila oqibatida kelib chiqqan sunamidan bo'lgan demak butun dunyoda baribir himoyalangan butunlay sug'urtalangan mamlakat yo'q qayerdadir ko'proq qayerdadir kamroq intensivligi hamma yoqda bo'ladi o bizning o'zbekistonda ham jumladan qaysidir o'sha tektonik plitalar ustida joylashganmiz turkiyachalik juda bir faol bo'lmasa ham bizda hind hind plitasi bor arabiston va yevroosiyo ana shuni o'rtasida joylashgan bu asosiy mana shu afg'oniston hind kuchto birlashmasibirlashgan turkiyada esa uchta uchta ya'ni u yerda yoriqlar chiziqlar plitalar ko'pda endi man aytmoqchi bo'lganim biz shunaqa joyda joylashgan ekanmiz misol uchun otalarimiz eslaydi oltmish oltinchi yilg o'tgan asr oltmish oltinchi yildagi zilzilani masalan biz ham yaqin bir o'n yil nari berisida yaxshigina zilzila ko'rdik shunda devorlar yorilgan edi eng kuchlisini eslayapman elasanglasizbi o'rt ikki ming beshinchi yildamidi ikkiming iki mingdan keyin um, 'n birinci yilda ham bo'lgan toshkentda eslaymiz es, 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 yoz paytida o'sha yaxshigina necha baland bo'lgan ha o'sha shu paytgacha man shaxsan sezganlarimda unaqa yoriqlarni ko'rmagandim aynan o'shanisidan keyin devorlar yorilganini ko'rgandimda de, ayrim binolarda ya'ni kuchli bo'lgan yaxshigina hmm. demak biz ham sug'urtalanmaganmiz bu narsadan avvalo bilishimcha prognozlashtirish imkonsiz hmm. ya'ni zilzilani aniq prognozlashtirish bo'lmaydi ya'ni uzoq muddatga aytish mumkin yaqin o'n yillikda bo'lishi ehtimoli bor buni endi ilmiy asoslab o'rganilgan statistika bo'yicha ammo qachon aynan qayerda nechchi bal buni bilib bo'lmaydi bu tomondan ilm qandaydir ilm fan qadamlar tashlayaptimi oldinga avvalgiga qaraganda kichik bo'lsa ham progress bormijuda juda juda kuchli nimalar chiqyapti usullari a o'zi o'zi seysmologiya bilan gidrometrologiya bir biriga yaqinroqda endi ko'p davlatlarda bitta nimadan chiqiladi bitta ikkitasi birgalikda ishlaydigan nima tuzilma bizda sal hozi boshqacha bizda tarkibi ya'ni zilzilani prognoz qilish ob havoni prognoz qilish teskariroq ya'ni zilzila uzoq muddatli o'zini oqlash darajasi yuqori chiqadi ko'p yilligi ob havoni uzoq muddatlgi o'zini oqlash darajasi juda ham kam lekin yaqin muddatda juda ham o'zini o'zini oqlash darajasi kuchli nimada seysmologiyada bu teskari ya'ni yaqin muddat juda ham lekin bizni olimlarimiz o'zini usullari bor oltita usuli bor birinchi usuli zilzilarni hosil bo'lishida endi yuzaga kelishini prognozlashtirish buni o'sha e, forshoklari for deymizmi yoki qanaqadir darakchilari haqida gapiriladigan bo'lsa birinchisi bu o'sha yerni mana oxirgi paytda magniti maydonlari ko'payishi ham mana shu yerni magnit maydoni quyoshdagi fotosferadagi chaqnashlar mana shu e, e, sabablar ham yerda seysmik faollik kuchaytirishi mumkin <laughs> ya'ni astronomik sabablar bu bir birinchi ya'ni magnit maydoni yer ichki energiyasi o'zgarishi tufayli ikkinchi sabab bu o'sha şey, yer osti suvlaridagi gidrokimyoviy tarkib ya'ni yer osti suvlarida ham o'sha şey, zilla bo'lishidan oldin chunki pastdi qanaqadir noodatiy hmm. nimani yer osti suvlari ko'tarilib şey, o'sha gidro qaysidir hududlardagi moddalari yuqoriga olib chiqish tufayli o'rgan bu bizni bizda juda judayam yaxshi bu maktab mana shu bo'yicha juda ham yaxshi usullar o'zini oqlagan bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda oloy zilzilasini sakson to'rtinchi yilda pop zilzilalarini bizni o'sha oldingi sovet davridagi seysmologlarimiz juda yam qisqa muddatda oldindan bilishgan va mana shu aholini ai o'sha ogohlantirgan hukumatni hozir ham bular hafta davomida ogohlantirish ishlarini olib boradi seymologlar har hafta o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi hukumatga mana shu mana shu hududlarda chasotai kuchli degan prognozlar berib boradi endi bu ikkinchi uchinchi usuli bu o'zlarini stansiyalari bor o'zbekistonda qirqta joyda stansiyasi joylashgan mana shu stansiyalarda stansiyadagi o'sha şey vertikal gorizontal to'lqinlarni qabul e, qiladigan datchiklar asosida yani, zilzila bo'lishidan oldin mana shunaqai sezilar sezilmas seziler, o'zini signallarini beradi mana shu usuli ham yaxshi keyingi usullar hayvonlar yordamida undan keyingi usullar hayvonlar mana yani, noodatiy va undan keyingi usullar endi an yani, ikkita usuli bor edi mana shu usullar asosida prognozlarni ishlab chiqishadi mana shu seysmolog seysmologlarimiz ya'ni, yani bizda bu soha yaxshigina rivojlangan yaxshigina rivojlangan o'rta gen, osiyoda birinchi bizni hozir seymoprognostik markazimiz markaziy osiyodagi asosiy birinchi ya'ni hmm. biz markaziy osiyo uchun qaysi hududlarda seysmo uh, faollik kuzatilgan bo'lsa mana shu markazimiz bizda bizda joylashgan o'zbekiston hmm. Uz, joylashgan va bu butun dunyoga integratsiya qilingan yaqinda chiqdi mana tojikistonda biz beshu uch besh to'rt magnitudali zilzila -zil beryapmiz xitoy tomon yaqinroq ular alohida tuzilmasi ular yettiyu uch yettiy u to'rt magnitudali hmm. nima zilzilani berib yubordi endi mana shunaqa man o'shani qaradim manimcha ular ball sistemasida berishdi deb o'yladim keyin haqiqat mana shunaqa chunki tog'li hududlarda besh uch besh yu to'rt besh olti y aagar aholi yashash punktlari qanchalik uzoqda joylashgan bo'lsa bu xavfsiz bo'ladi xavfsiz ya'ni qanchalik ah, misol mana turkiyadagi yoki toshkentdagi aynan shahar o'rtasida va juda judayam yer postiga yer betiga juda judayam yaqin bo'lgan hududlarda e markazhozi yuzaga kelgan zilzilalar xavfi kuchli bo'lgan yaqin orada bizda hech na yani, kutilmayaptimi prognozlar yo'qmi prognozlar o'zi o'sha agar kataloglari bo'yicha ko'taradigan bo'lsangi ya'ni katal kuchli zilzilar kataligi asosiy bir ming to'qqizyuzichi bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yilda undan keyin bir ming to'qqiz yuz oltmishdan iki minginchi yilar boshlarigacha va bu yog'i ikki mingdan bu yog'i sokinroq nisbatan sokinroq davr bo'lgan va se seysmologlar ikki ming o'ttizinchi yilgacha shu sokin davr ikki ming o'ttizinchi yillardan boshlab sekin seysmik faollilik kuzatiladi o'zbekistonda chunki mana shu xronologik endi hozir usullar haqida gapiradigan bo'lsak hozir oldinroq zilzla usullari hozir Uh, rossiya maktabi juda judayam uh, ya'ni o'sha şey -20 ikki minginchi yildan ikki ming yigirmanchi yilgacha bo'lgan hamma kuchli zilzizalardan oldingi qanaqadir forshoklar ya'ni sig şey, anaqalari darakchilarni o'rganish natijasida hozir bir yangi prognoz modelini ishlab chiqishyapti bu prognoz modeli manimcha ularni nimasi bo'yicha o'zini to'qson foiz to'qson besh foizga oqgan ya'ni o'sha forshoklardagi qanaqadir noodatiy o'zgarishlar natijasida usul yaratilgan va o'sha stansiyalardagi qabul qilinayotgan o'sha okay. informatsiyalar qaysidir o'sha diapazon orqali kuchli zilzila xavfini o'zi ular uh ham ishlab chiqqan undan tashqari yaponiyada judayam qisqa muddatli bu o'ttiz sekundli o'sha ham yana o'sha o'ttiz sekund avval i'ttiz sekund va engunda nimagadir ulgursa bo'ladi endi u uchun xavfsizroq joyga o'tib olish juda ha katta u shaharlar автоmatichiski sinxron ravishda unga javob aks ta'sir berishadi o'sha zilzilaga ya'ni moslashadi harakatlanayotgan mashina to'xtaydi misol uchun texnikalar yoki zavod fabrikalar avtomatiki to'xtaydi va aholi tayyorlanadi endi bu yaponiya yaponiyayan bu yerda shunga o'rganishgan shunga ko'nikishgan lekin biza ham o'rgatilardi oldin masalan maktabda eslayman maktab vaqtida o'qiganimizda bizni shunaqa zilzilalarga o'rgatilardi tezda hamma ko'chaga chiqilardi haligi gap borku odam zilziladan o'lmaydi noto'g'ri qurilgan binodan o'ladi shuni oqibatida o'ladi bizning sharoitda mana turklarda bir necha bor o'sha har xil hududlarda o'z xulosalarini berishgan falon qavatdan baland qurib bo'lmaydi yoki falon gruntga qurib bo'lmaydi o'zini o'zi har bir bino qurilishidan oldin yer tekshiriladiku uning tarkibi xossasi tuproqning xossasi tekshiriladi bizning sharoitda o'zbekistonda mana siz urbanistsiz arxitektorsiz bevosita sizning sohangiz mana sovet arxitekturasi shaharlarimizda ko'pgina qismi saqlanib qolgan va uy joylarning juda ko'p qismi ham aynan o'sha sovet arxitekturasiga tegishli endi so'nggi besh yillikni olmasak eng optimal uy qurilishi binoning eng optimal qurilishi bizning sharoit qanday bizning haligi tuproq tarkibi qanday aynan balki toshkentna balki butun o'zbekiston misolida aytib o'tarsiz biz shunday talafotlardan qochish uchun qurilish sohasida nima qilishimiz kerak bizda masalan asosiysi bizda geologiya hamma joyda hududga qarab farq qiladi chunki vodiyda sal yumshoqroq bo'lishi mumkin hozir aytdim masalan tog'li hududlarda qum va toshlar hisobiga u yerda sal yumshoqroq ketishi mumkin zilzilani oqibatlari shunga qarab turib bizda masalan o'zi normalari ham bor hmm. ee, bu bo'yicha ishlab chiqilgan faqat amal qilinsa bo'ldi desa ham bo'ladi shaharsozlikni masalan e, o'sho eskirmaganmi eskirganlari ham bor masalan hozir hmm. oldin aytilgan sovet davrida binoni bitta binodan e, balandligiga qarab turib proporsionалnо qochish normalari bor ha orada <laughs> hudud tashla <taşlar>. <laughs> bir biriga zarar bermasligi uchun hozir siz aytganday masalan binoni bir xil qurish usuli yo'q hmm. uni sifatli qursangiz har xil sifatiga qarab turib aytganimdek konstruktorlar hisoblashadi uni simulyatsiya qilishadi turli xil uslublarda qurish mumkin uni sifatli qursa mm -hmm. bas uh, va tekshiruvdan o'tkazish kerak uni muntazam uh, har xil vaqtlarda tekshirib ut o'tkazilishi kerak bo'ladi binolar orasida hudud tashlab ketish bu uh... nima deydi de. majburiyatda de, shunday bo'lishi kerak sovet davrida shunaqa edi chunki uh -huh. e, masalan bino qulasa yoki bino qulaganda o'sha ikkinchi binoga tegmaslik uchun domino daminoanaqasini odatda sovet davrida biz e, mana haligacha ham juda ko'p e, uzun binolar qurishadi bir necha padзl deymizku ya'ni turkiyada farqli bilasizmi to'rt burchak bir kirish yo'lagidi binolar asosan juda ko'pchilik ha bizda esa o'sha farqli sovet arxitekturasi uzun va u uzun binoning faqat oldi yoki orqaga qulash imkoniyati bor bunaqasiga yon tomonga hech qanaqasiga qulamaydi ya'ni bu yerda quriladigan bino bilan orasi o'sha nechi metr bo'lsa undan sal ko'proq tashlab ketish keyin e'tibor bersangiz o'sha uzun binoni ham seysma shoflari bor har bitta seksiyani tugashida bitta shof qo'yiladi u bir birini olib ket uchta padyezd alohida bo'ladi u o'rtada o'sha siz aytayotgan shof yana keyin yana shu xuddi shunday boshlanadi shunaqa sholar qo'yiladida bu norma bo'yicha ham konstruksiya konstruksi hisoblab uni qilishi kerak mm -hmm. va qilishgan ham shuning uchun e, masalan bitta bino talofat ko'rganda ikkinchisini olib ketmaslik uchun shunaqa qilinadi endi va hozir aytganimdek qurilishda faqat bir xil usul emasda даже bitta ustun e, mm -hmm. qilib qurganingizda ham bitta bino qilib qurganinizda ham e, mm har -hmm. xil agar izolyatsiya qilib yoki to'g'ri hisoblansa bu narsa uni talofatdan nima deydi talofatsiz chiqsa bo'ladi bu zilziladan demoqchiman o'sha sovet davrida deyotganimiz shu to'qqiz qavatli to'rt qavatli besh qavatli binolarning juda ko'pi plitalardan qurilgan yaxlit monobloklardan deymizmi ya'ni xuddi karтоchniy dedingizku boya shunday qilib olib kelib taxlangan o'sha uylar bitta plitani yoniga yana bittasi qurilgan xuddi legoga o'xshab bir biriga kiygizib ketilgan ana shu binolarning zilzila paytidagi qulashi ularning o'zini tutishi qanday yoki bo'lmasa g'ishtdan bino bo'lgan g'ishtdan uh, ko'tarilgan binolar ya'ni plita emas alohida terib chiqilgan bular farq qanday farqlanadi yo'q panel o'ylashimcha haligi panel deganimiz yeah. uh, карточный dомик dediku shunday taqlanib qoladigandek nazarimda yo'q uh, bizda masalan uh... shunaqa примer bor московский дом deydimi hamid olimjoni o'zim shunda turaman o'n sakkiz etajli to'rtta bu yoqda to'rtta buyoqda turadi shular zilzila zilzilabardosh bino masalan hamma <small> zilzila bo'lganda eshitdinglarmi zilzila bo'ldi degan vaqtda ham men masalan sezmayman o'n to'rtinchi etajda turaman o'sha baland binolarda shular shunaqa qurilgan lekin sovet normasiga olib qarasangiz u bir biriga juda yaqin qurilgan masalan qulab tushadigan bo'lsa u uyoqqa qulaydigan yonboshga qulagan taqdirda ham bir birini olib ketishi mumkin lekin u o'sha siz aytganday изоляция yaxshi qilingan deformatsiya konstruktiv tomondan hisobga olinib aynan seysmсо bino qilib qurilgan bu moskovский priмер qilib qilinganida bu juda juda ko'p bu sovet davrida juda yam ko'p anaqalari bor usullari kак hozir <laughs> mana siz aytayotgan bitta bitta usul bo'ladigan bo'lsa uni u usullar <laughs> man o'zim ham o'n olti etajkada turaman o'ninchi etajda to'rt <laughs> ballik ikkita uchta ko'rdim <laughs> lekin xuddi man o'ylayapman pastda qanaqadir <laughs> deformatsiya qanaqadir texnologiyadan qo'llanilgan keyin o'sha to'qson birinchi yilda qurilgan uni arxitekturasini o'sha eski yosh kattalar bilan gaplashganda aytishdiki bu uch to'rt yil katlavanni o'ziga uch to'rt yil vaqt ketgan va qurilish materiallari pribaltikadan olib kelingan deyilyaptidani betonlari shunaqa va sementni tarkibi ham uже juda u paytlari uni qurilishini nazor <laughs> qabul qilish juda kuchli anaqa bo'lgan kontrol chunki biz oltmish oltinchi yilda toshkent zilzilani ko'rgan va bilasizmi hozir mana mana shu turkiyani janubi sharqiy viloyatlari ham bundan keyin o'tiz yillik yigrma yillik qurilishlari hammasi sifatli bo'ladi zilzilaga bardoshli qilib quriladi aniqu qanaqadir shu o'zini shunaqa tendensiya ketadi o'ttiz yillik yigirma yillik va keyin sekin sekin esdan chiqqandan keyin hozirgi hozirgi holatda aytyapmanku uch yil to'rt yil katlavanni o'ziga o'sha moslashtirib yerni o'sha qanaqadir s svaylar qiladi hamma narsani şey qilib o'sha yerni ichiga ham adashasam o'n metrcha kirib ketilganda bizda bizni yani, dom o'n metr o'n ikki metr balki kotlavanni o'ziga ucha to'rt yil ketdi degani yerni cho'kish hisobga hammasn cho'kib oladi sekin ko'tarishni o'ziga shuncha vaqt ketganda qoziq qoqiladi chuqur qoziq u дае o'n metrdan chuqur bo'lishi mumkin u narsalar ha adashmasam nesvaa qilishdi u ham sekin ko'tarilgan fundamenti uh, aniq bilmayman qanaqa qilishdi lekin unda ham shunaqa deyilgandi masalan reklamasida boshqasida ko'rdim svay qilingan deyilgan o'sha o'sha svaylar ham o'sha zilzila bardoshlikka yordam beradi shu устойчивостьga o'zi perforatorchilar borku ustalar bilan mm -hmm. gaplashsangiz <laughs> <laughs> ham sovetni <laughs> dom desa qochadi og'irda buzish <işe, gülüyor> juda <şüda> qiyin <kıyın> yani. oddiy <laughs> ani oxirgi mana shu nimaladagi o'ttiz yigirma yillikda haqiqatdan <laughs> bemalol borib bitta ursangiz сразу ketadi lekin sovetda o'sha betonlari sement tarkibi judayam ko'pchilik quruvchi nimalar bilan arxitektorlar bilan gaplashganimizda hattoki katta ekskavatorlar ham qaltirab borardi juda qiynalardi eski nimani buzish buzishni o'zi qiyin bo'ladi endi biz qaysi yo'ldan ketishimiz kerak birinchi bizda eski sovet davridagi uylar bor ular juda ko'p asosiy o'sha nafaqat odam yashaydigan uylar binolar ham ko'p va ularning yoshi mana o'zi man aytgan eshitganim bo'yicha u to'g'rimi yo'qmi betonni o'zi siklik davri bo'ladiyu eng yuqori cho'qqiga chiqadigan qotishma payt eng mustahkam bo'ladigan yili deylik yetmish yil olsak o'ttiz besh yilda u eng zo'r paytiga keladi va keyin nurashni boshlaydi mana shu binolar bizda va yangi qurilayotgan binolar masalan odamlarga qanaqa tavsiya berish mumkin biz o'sha bir ikki qavatli hovlili uylarga o'tishimiz kerakmi yoki eski sovet binolarini ko'proq sotib olishimiz kerakmi ikkinchi ikkilamchi bozordan yoki bu yangi qurilayotgan uylarga ishonch bildirsak bo'ladimi bemalol endi eski sovet binosi ham hozirgi kunda bilmadim chunki qanaqa mustahkamlikcha qoldi nechinchi <laughs> ei <l -ay>, <laughs> yo'q <laughs> bu yerda inson omili baribir uh, sal ta'sir mm. qilishi mumkin chunki kvartira oladigan odam ikkinchi kvartirani qo'shib olgandan keyin bizda ko'p kuzatiladi qo'shib olish odati bor diafragma yoki tayanch anaqa ko'tarib turuvchi binolar devorlarni ustini ochib turib ikkita xona kvartirani qo'shib oladigan odatlari bor yoki yangi binoga keladimi boshqa podvalgacha ochib olib tushadimi yoki siz bilmaysizda masalan to'rtinchi etajda yashaysiz birinchi etajdagi odam podvaliga nimalardir qilib ochib olyapti yoki bizda hozir oxirgi vaqtda tendensiya bo'lyapti birinchi etajda o'zi yaxshi narsa lekin buni qoidaga hozirdan qo'yib qo'yish kerak ertaga muammo chiqmasligi uchun kommers коммерческий rad bo'ladi masalan to'rt etajli o 'sha bo'ladimi boshqa bo'ladimi hammasini hozir birinchi etajdan sekin olib коммерческиy anaqa qilishyapti ofis yoki magazin kvartira sotib oshxona nima qilsa qilyapti nima qilsa qilyapti lekin shu narsani hozirdan menimcha normaga qo'ymasa ertaga ham qanaqadir muammolar kelib chiqishi mumkin chunki fundamentiga tegishyapti taa devorsh devoriga tegishyapti bu narsani hozir bir hammasini nazorat qilishayotgani yo'q menimcha chunki bu tinch qola sezilmaydi sezilmaydi olib tashlasa sezilmaydi siz masalan uyda yashaysiz har kuni tushib chiqasiz ishga borib kelasiz lekin e'tibor bermasligingiz mumkin lekin ko'p narsalar <laughs> sodir <laughs> bo'lyapti hozirgi kunda endi yangi binolarga kelsak yangi binolar <laughs> ham hozirgi kunda yana shu хaлaтnось oqibatida ko'p narsalarga ruxsat beriladi xohlasa anhorni buferniy zonasida bino quradi xohlasa xohlagan joydan maktabni yeridan yer olib uy quradi ni orasiga ha qanday qildi tushunish qiyin auksionda qanaqa qilib yutib oladi qurishaveradi xohlasa bir vaqtni o'zida o'nta obyektni davom ettirib qurib ketadi shuncha obyektni qurayotgandan keyin hammasiga birday e'tibor berish qiyin birday e'tibor berish uchun katta pul kerak endi yaxshi mutaxassis yaxshi mutaxassisga shunaqa oqibatida ko'proq pul to'layolmaydi nima bo'ladi qanaqadir nazorchini chaqiradi o'ziga o'tkazib beradi boshq texnadzor bo'ldi ketdi yoki gasin gasinga keladigan bo'lsak gasin ham men o'ylashimcha doim ham nima deydi qat'iy qo'ymaydi talablarni ha qat'iy qo'yilmaydi yoki o'tkazish iloji bor ha o'tmagan binoni eshitmadik lekin ha o'tkazish iloji bor tekshiruvni masalan menimcha hozir tan olmasligi mumkin lekin ertaga xudo ko'rsatmasin qanaqadir zilzila bo'lib qolsa shunda talofatni masalan kelib chiqishi aniq xuddi turkiyada shunaqa bo'lganda o'sha pul berib o'tkazilgan korrupsiya bo'lgan bu yerda zilzila zilzilaga e'tibor berib qurish binoni umumiy hajmiga ketadigan mablag'ni taxminiy o'n o'n besh foizini tashkil qiladi ya'ni zilzilaga bardoshlik qimmat u siz chuqurroq kavlaysiz ko'proq beton ishlatasiz bu misol uchun qurilish kompaniyalari uchun ham mundoq qarasangiz ko'proq mablag' ortiqcha xarajatda va hattoki buyurtma tashkilotlari mana buyurtma asosida qurasizku yuqori etajli binolar qurganingizda ham mana shu joyi aslida proyekt loyiha asosida hamma etapdan ya'ni o'sha şey ekspertizadan aniq chiqadi ana shu etap har bitta bosqichlar chiqadi ekspertizadan chiqqandan keyin uyerda texnadzor bor boshqasi bor loyihaga o'zgartirish kiritiladi shuni kelishuv u man uni ochiqni aytaman yoki orqa sana bilan ketadi orqa sana bilan ketadi mana shu yerda o'zgartirish asosiy o'zgartirish masalalari благостройствоdan tashqari yani, atrofdagi oh, pulni qisqartirishdan yeah. tashqari mana shu hmm. zilzilaga bardoshlilik bilan bog'liq bo'lgan proyekt smeta hujjatlari o'zgartiriladi hmm. va mana shu smeta hujjatlari o'zgartirilgan smeta hujjatlari qaytadan ekspertizadan o'tkazilmasdan bino inshoot quriladi hmm. mana shu mana shu faktorlar ko'p uchragan endi buni ochig'ini aytish kerak albatta o'bekston qurish bitib bo'ladi endi gaz bilan ham bilasizmi gaz bilan shartnoma qilish ham to'g'ridan to'g'ri siz quruvchiga yuklab qo'ygan paytlar juda ko'p bo'ladi va quruvchiga yuklab qo'yilgandan keyin gaz bilan siz o'zingiz o'sha beton qorishmasini o'ziz alohida kak standartlar bo'yicha bitta laboratoriya uchun siz namunani olib borib berasizda aslida siz boshqa beton yoki yanigi uchta lapotka yani qumga lapot yani, bir lapotka yoki yarim lapotka sement' qo'shganda o'tkazasiz aslida standart bo'yicha namunani olib kelgan o'zi kelmaydi misol uchun hmm. xodimi laboratoriyasi misol uchun siz o'zingiz qanaqadir unga aytilasiz o'ziz ko'tarib şey, o'sha как п standartlar bo'yicha olib boraverasiz va Ve u o'sha e, qanaqadir şey, xulosa ko'rinishida o'sha şey, ha bu как положено chiroyli qurildi degan xulosanib chiqarib beradi endi doim ham marka beton markasi bilan ham ish bitmaydi chunki u kalonnani ichida armaturalarni qanaqa qilib bog'lashiga ham muhim bo'lgan narsalar bor va ko'pchilik masalan shu narsani nadzor doim tekshirib turmasa yoki boshqa qilmasa bu narsalar siz beton balkim markasi yaxshi chiqishi mumkin lekin qanaqadir silkinish bo'lsa garmoshga o'xshab tushib ketadi bu narsa sifatga taalluqli bo'lgan ko'p narsalar bor aynan nadzorga kelganda masala juda jiddiy bizni xulosa qiladigan bo'lsak oxirgi yillarda qurilayotgan binolarning bir juda ko'p qismiga ishonch yo'q a mutaxassis sifatida ochiqchasiga aytganda siz ishongan bo'larmidigiz новостройкаdan uy olib kirarmidiz новостройкаdan bizda hozir qarang даже ishonmasangiz ham odamlarda boshqacha kayfiyat odamlar olaveradi chunki boshqa sharoiti şara, yo'q u olgan yani. variant yo'q varianti yo'q chunki u e, yerda devoringizda moshina to'la tursa ham odamlar olaveradi chunki boshqa boshqa varianti yo'q agar boshqasini olaman desa sifatlisini u qimmatroq juda qimmat uni sharoitiga siz ko'tarmaydi ya'ni ilojsiz yo'q shaxsan o'zingiz men imkoniyatsiz bo' imkoniyatim bo'lganda men новостройка olmasdim olganimda ham yaxshi sifatlisini tekshirib turib olardim chunki siz endi man hozir ekspert sifatida ha haviloyat viloyat oxirgi shahar shahar shaharsozlikda qurilayotgan obyektlarimni o'zingiz ko'rib kotlavanlarnioan o'tib ketasiz bir yilda сразу man o'zim o'ylaymanki ziмог oz oz sovetdan kuchliroq texnologiyalar asosida beton ishlari bilan hozir ishlayapmiz bir yilda bitadigan hammasini o'ylayapman keyin anavisini normativ hujjatlarni ko'taraman yo'q o'sha şey. o'zi uni qurilish vazir qurilish va uy joy kommunal xo'jalik vazirligi saytida ham e'lon qildi o'zbekistonda o'n yetti mingga yaqin qurilish kompaniyalarini ishonchlilik darajasini sakson uch foizi ha hmm. o'zi qurilish vazirligi sakson uch foiz qurilish kompaniyalarini ishonchli normativ hujjatlar asosida smeta hujjatlari asosida ishlar yo boshqa boshqa qanaqadir hujjatlar y isn ishonc yigirma foiz besh foizdan yigirma foizgacha bizda u a b c d kategoriyaga bo'linar ekan har bittasi uchadan toifa a kategoriya eng vishi eng yuqori ana shu kategoriyada birinchi toifada ya'ni sakson foizgacha ishonchli bitta kompaniya bor ekan bitta dona kompaniya o'zbekiston bo'yicha ikkinchi uchinchi kategoriya yo'q nol turibdi demak sakson foizgacha ishonchli o'sha normativ hujjatlar asosida hamma nimani hujjatlar smeta hujjatlari to'liq va u nafaqat o'sha uh, qanaqadir loyihani ishlab chiqaradigan uh, kompaniyalar ham endi o'sha misol uchun mana hozir zamon o'zgaryapti qanaqadir seysmik seysmik faolligini ham qanaqadir balkim rayonlashtirish kartalari o'zgarib boradi bu chunki atlas misol uchun bundan oltmish yil oldingi e, atlaslar hozirgi atlasga to'g'ri kelmaydi chunki o'rtada zilzilalarni kuzatilishi asosida yana qayta endi to'g'ri judaham katta miqdorda o'zgarish bo'lmaydiyu lekin o'zgarishlar bo'lib turadi va o'sha hukumat qarorlarida ham yozilad to'rtinchi toifali eng kuchli zilzila kuzatiladigan hududlarda o'sha seysmologlar bilan kelishilgan holatda institut xodimlari bilan deyilgan nimalar ham turibdi o'sha bir yuz qirq to'rtinchi sonli keyin yana bitta narsa aniq bir strategik gen planni chiqarish kerak mana necha yil bo'ldi hali bir tayyor emas hamma xohlagancha etajni hozirda qurib ketyapti chunki e'tibor bergan bo'lsangiz точный застройка bo'lib ketdi yoq agar to'g'iroq bo'lganda bizda nisbatan past etajli shahar edi <Siz>, oldin <tabihar> hammasini hisobga olib hammas bilan hamkorlikda bo'lgani bo'lgan deyapsiz shunaqa şun, qilib bitta strategik gemplanni tayyor qilib qilganida e, davlat o'zi yer ajratib masalan shu e, <tabihar> yerga tadbirkorlarga borib lotlar bilan chiroyli qarorlar e, bilan to'g'ri tekshiruv bilan kelganda menimcha <tabihar> bu e, narsa bunchalik tartibsiz darajaga kelmasdi hozir ham masalan gen plan yo'q hali yo' tayyormas yaqinda bu haqida davlat rahbari ham gapirdi nihoyat bu gem planni qabul qilish haqida endi hozir ko'pchilikda savol ham paydo bo'ladi bobur aka xo'p mani uyim o'sha seysm barqaror emas qanaqadir besh ballik yoki olti ballikda yiqilib tushishi mumkin man nima qilishim kerak degan savolni ham hozi qo'yyapti hozir ko'pchilik u bo'yicha qanaqa o'sha voqealardan keyin shunday savollar paydo bo'ldi shaxsan o'zimda ham bor kuni kecha o'sha turkiyada tekshirish boshlandiku aynan istanbulda zilzila bardoshlikka har bir binoni tekshirish buni istalgan odam haligi buyurtma berib tekshirtirsa bo'lar ekan uni o'zini usullari bor bilsanglar kerak qanday tekshirish kerakligini ya'ni bizda ham mana shu xizmatni balki joriy qilish kerak balki kommersiya o'sha tijoriy bu xizmatni ko'rsatadigan kompaniyalar bormi yo'qmi man bilmayman ochig'i xizmatdan ham hozir qaror chiqqan ekan yigirma birinchi yilda o'sha barcha yigirma ikkinchi yil o'ttizinchi mayda barcha <laughs> binolarni elektron anaqasiga o'tkazish тоес sifatini uh, hisobga uh, olgan holda elektron reyestr tashkillashtirilgan hamma ha. ha. binoni siz masalan kirib uh, ko'rishingiz uchun qanaqa darajada uh, bir javob beradimi birinchi kategoriyami ikkinchi kategoriyami hmm. uchinchi umuman javob berolmaydimi to'rtinchisi вообще snosga tushishi hmm. kerakmi shunaqa narsalarni kiritish kerak bo'lgan qaror chiqqan lekin hali bu ishlar qanaqadir ishlayaptimi yo'qmi bilmaymiz bu ishlayaptimi u o'zi qaror qanaqa qisqacha haligi qisqacha tushuntiradigan bo'lsam o'sha sesmi faollik barqarorligni ta'minlash bo'yicha chora tadbir endi bir yz qirq to'rici sonli prezient farmonchio'ttizinchi maydachqqan va uni deyarli to'qson foiz birinchi ikki ming yigirma uchinchi birinchi martgacha tugatilishi kerak ya'ni shu yani yigirma to'rtta banddan iborat adashmasam sakkizta tashkilotga ki topshiriq berilgan bu yerda asosiy o'zbek kosmos platformalari haqida ishlash ularga topshiriq bergan o'zbek kosmos shunaqa hozir biz zamonaviy nimada yashayapmiz siz o'sha yuqoridagi seysmo uh, yuqori sputnikgi spektrometrik ta'sirlar uh, natijasida binodagi kichli ko'rinar ko'rinmas deformatsiyalarn hisobga olib turib o'z uh, kategoriyani chiqaradi shunaqa dasturlar bor zamonaviy dasturlar yani, zamonaviy modellar bor bun bu, bu, joyidan ya, yani. hammasini ko'rib turibdi yani, ya. hammasini ko'rib ana shunaqa bo'yicha topshiriqlar berilgan yani, o'zbek kosmosda bormikan mutaxassislar ishlab chiqish masalasi namangan qurilish muhandislik institutiga politexn instituti turinda alohida laboratoriya yangi zamonaviy laboratoriya <laughs> <laughs> favqulodda vaziyatlar <laughs> vazirligi zililadan oldin zililadan keyin zilzila paytida aholini harakatlanish bo'yicha platforma aniq uni siz shundoq ko'rganingizda siz izladan oldin qanaqa harakatlanishigiz kerak zilla paytida qanaqa o'zi tutishingiz kerak qaysi hududa hammasi yozilganda u hamma hammasi topshiriq berilgan birinchi dekabrgacha qilsin degan topshiriqlar ketgan u qurilish vazirligiga uy joy kommunal vazirligi xatlovdan o'tkazilish masalalari suv xo'jaligi vazirligida gidrobyektlarimiz bor suv omborlarimizda su har bittasiga sesmi datchiklari o'rnatish va anavi har bitta hozir ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi yanvardan keyin o'sha to'qqiz qavatli yetti qavat kahvaltı, to'qqiz qavatdan yuqori bo'lgan barcha bino inshootlarni qurayotgan kompaniyalar qurilish bitgandan keyin vibrodinamik to'qqizdan yuqori to'qqizdan vibrodinamik asbob uskunlari yordamida xatlovdan o'tkazilishi tekshiruvdan o'tkazilish o'sha hududni kartasidagi ballikka agar javob bermaydigan bo'lsa qaytadan buzib turib mana shunaqa hududlar va u nafaqat vibrodinamik boshqa hozir elektronik asbob uskunalar chiqib ketgan ana shu asbob uskunalari hozir zamonaviy chetdan sotib olish masalalarida bojxona to'lovlarini ozod qilish masalalari masalalarivibrod orqali tekshirilgan binolarni ko'rganmisizlar bizda yo'q vibrodinamik bir man kecha internetda chiqdi o'n sakkizinchi yilda kimdir qilibdi shuni qaysi qurilish kompaniyasi yo'q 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 u kompaniya emas men uni aniq bilaman uni pudratchisi hukumat edi ya'ni hukumat tomonidan qurilgan arzon uylar dasturidagi uy edi to'qqiz qavatli sobiq ittifoq paytida qurilgan panel to'qqiz qavatli borku shunga o'xshatib qurilgan va uni hech qanaqa haligi xususiy kompaniyaga aloqasi yo'q bu anglashmovchilik bo'ldi o'zim yashayotgan mahalladagi uy mani uyim va yonimdagi uy aynan o'sha ana shu uyda tekshirilgan yani. ha bitta dona o'sha hali bitmasdan oldinmi yasha aholi yashab keyin ko'chib o'tmasdan keyin ya'ni o'sha <laughs> hamma betonlari terib qo'yilib chiqiladiyu hali pardozga o'tmasdan okay. oldin ha pardozga o'tmasdan oldin qilingan va man ham ha. ha. bitta o'sha misolni ko'rganman internetda o'shagina bor faqat uni ani yon atrofimizdagi respublikalarda <laughs> ham qirg'iziston qozog'iston ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rsatildi shunday tekshiriladi deb o'sha eng yuqori qavatiga haligi asbobni qo'yib aylantirib bir ball beradi ikki ball uch ball to'rt ball o'zlari turishadi har bitta keyin o'sha bardosh xat bu xatlov deyiladi va mana shu xatlovni o'zi ham juda katta chunki o'ha besh balli to' toshkent shahri sakkiz to'qqiz ballik deydigan bo'lsak zona joylashgan bo'lsak o'sha besh ballik to'rt ballik bu kатaстрофическиy avarийный domda ndi ular ular bo'yicha ham ularni keyin sekin o'sha kompensatsiya to'lab uni aholini xavfsiz hududlarga ko'chirib o't uni buzish endi bu yerda yana bitta qaror chiqadi moratoriy e'lon qilinganku o'zi qurilish mumkin emas deyilgan qarorni ham manimcha aylantirishsa kerak shuni bahona qilibda endi o'zi kimdir quradigan bo'lsa uylar qanday qurilishi kerak o'zi 'z birinchi o'rinda menimcha даже siz uy oddiy shaxsiy индивидуальныy uy qurganingizda ham o'zi qonun bo'yicha siz shu narsani gasinn o'tkazasiz o'n ikki etajdan o'n ikki metrdan уже baland bo'lsa siz uni barcha qonun qoidalariga bo'yicha proyektni kompaniyaga zakaz qilishingiz kerak o'n ikki metrigiz bu to'rt qavatda kamida ko'pida to'rt qavat uch qavatdan ko'proq yani уе uch qavatdan ko'proq bu degani sizni katta miqdorga tushyapsiz degani shundan ko'pchilik bizda qochib shaxsiy uyni ham proyект qildirmaydi kerak bo'lsa birinchi o'rinda proyekt qildirish kerak e, yaxshi bir konstruktor bilan e, e, uni hisoblab chiqish kerak hisoblab chiqqanda e, bu narsani pastga past qavatli pas binolarda unaqa e, katta bir talofat ko'radigan holatlari kam bo'ladi bir ikki qavatlida uncha emas a bir qavatda uncha emas lekin uni uni ham lekin to'g'ri qurish kerak to'g'ri hisoblash kerak masalan og'irlikka qarab turib kichkina kalona qo'yib nozikroq qilib uni qo'yib qo'ysa unda ham qanaqadir noto'g'ri konsollar qo'yib qurib olsa unda bo'lmaydi bu ham to'g'ri kelmaydi mm -hmm. birinchi o'rinda shu qoidalariga sal e, rioya qilish kerak yoki e, sharoit ko'tarmayaptimi masalan unda kichikrog'iga rozi bo'lib kichikroq uyda yashash kerak chunki birinchi o'rinda xavfsizlik bo'lishi kerak urbanistikada o'zi uylar qurilishi qanaqa bo'lishi kerak mana katta ko'chalarning yuzlari ikkinchi liniya deymiz спальный rayon deymiz ya'ni ham shaharning go'zalligini buzmaslik uchun haligi uyg'unlikni yo'qotmaslik uchun ham pishiq va yaxshi uylar qurish uchun yo'q o'zi urbanistikada hozirgi zamonaviy qaraydigan bo'lsak bizda hozir aytganimdek sovet normalaridan qochib sal yaqinroq qursa ham bo'ladi ko'chalar tor qilsa ham bo'ladi asosiysi mustahkam bo'lishi kerak endi bizda bizdaa shaharda shahar markazi degan qism bor shahar o'rta o'rta qavat o'rta balandlikdagi qism bor va past qavatli qismlar bor shularga qarab bo'linadi asosiy ko'chalar o'rta miyon ko'chalar va mahallani ichidagi yoki <laughs> <okay, gülüyor> kvartallar ichidagi ko'chalar bularni o'zini proporsiyasiga qarab uh, ko'chani uzun qalinligi uh, kalen, bo'ladi <laughs> uh -huh. uh, markaziy qismlarda balandlik baland qilish mumkin bo'lsa uh, yo'lni kengroq qilish mumkin uh, balandligiga qarab proporsiyani olasiz endi uh, bu yerda aytganimdek uh, sifatiga uh, agar qonun ishlasa hozirgi hamma gap shun bizdagi bori qonun ishlasa endi hozirgi holatda ahvoli kayfiyatini qo'ying mana qurilish vazirligini o'zi aytib turibdiku qurilish kompaniyalarini o'zini reytinginid ana shu holatda hozir ahvoliga qanaqa misol uchun demak qurilish kompaniyalari o'zini reklama market marketing ishlariga asosiy urg'uni shu seysmik zilzilaga bardoshli kerak bo'ladigan bo'sa shu vibrodinamik moslamasi asosida binoni ko'rsatish o'sha qanaqadir kadrlar beton eng yaxshi reklama undan tashqari beton ishlarini agar o'sha qanaqa qurilish kompaniya tomonidan qanaqataki anaqa taklif deymizmi qanaqadir tavsiya aholini tinchlantiradi ya'ni aholini ko'p qavatli uylarni o'sha именно shuni ko'p qavatli uyni sotib olishga ichidagi ichidan rozi bo'lib kirib o'sha joy qanaqa market marketing qilish qilishmkin tinchlantirish uchun siz oddiy reklama bilan yutib ketishingiz mumkin aytyapmanku hozir mana turkiyada ham hozirgi qulab tushgan binolar ham ikki yil oldin o'n to'qqizinchi yildagi reklamasi ekan yangi binolari сейсмустойчивый nima deydi xavfsiz bo'lgan turar joylar reklama qilishgantwitterda qolib ketdi mana shu reklama qilishgan skrin qilishgan qolgan hozir mana to'kilib tushdi nechta odam o'lib ketdi hmm. endi masalan tinchlantirish boshqa u narsani oldini olish boshqada hmm. siz shunga e, aytyapman qonun agar ishlasa vazirlik e, aniq bir hmm. e, hamma yo'g'iga javob berib qochmasdan javobgarlikdan masalan bu bizga tegishli emas ekan bu faqat nazorchilarni ishi deb qochmasa masalan javobgarlikdan o'zlari hammasiga e, tekshirib tursa e, uy kurayotgan odam faqat pulini o'ylamasdan sal sifatini o'ylab hamma переодlar o'tsa byurokratiyani sal yo'qotish kerak deb o'ylayman yana chunki u yoqqa bu yoqqa qilguncha baribir tadbirkor ham uyini tezroq qurish kerak chunki har ketayotgan vaqtni tenderni o'ziga qancha vaqt ketib qoladi har bitta ketayotgan vaqt bu oshiqcha pul hammasiga oyiga to'lashingiz kerak boshqa ular ham shuni o'ylaydi ular bir biriga sal nima deydi eshik ochish kerakmi deymanda sal bir biri bilan kelishib hozir siz ishonasizmi shunaqa bo'layotganiga yo'q hozir ishonmayman men ishonayman hozirbo'lishi kerak demoqchiman chunki mana javobgarlik yo'da mana necha yil pora bilan ushlangan shahar arxitektori hali haliyyam ozodlikda yuribdi bemalol ishlarga aralashib kimidir sakatovmi javobgarlik yo'q javobgarlik bo'lishi kerak chunki bu, bu e, ham <laughs> vrachlarga o'xshagan jazo muqarrari ha vrachlarga o'xshagan soha nima deydi muhim soha chunki ko'ryapmiz talofatni turkiyadagi talofatni ko'ryapsiz ellikham shunaqa qir mingdan oshi o'sha yana o'sha texzlar qurilish kompaniyalari hammasi ko'tariladida endi familiya ko'tarish javob berishi kerak odamlar javob ha javobgarlik yo'q bo'lsa hech kim qo'rqmaydida kun sotdim qutuldim bo'ldi odamlar yashaversin unda ish bitmaydi masalan siz tinchlantirish shuning uchun tinchlantirishni o'ylash kerak emas наобоrot sifatga e'tibor berish kerak qonun qonun ishlashi kerak bugun bitta firmani yopadi ertasiga boshqa firma bilan faoliyat yuritaveradi siz u firmani keyin topa olmaysiz u qurgan uyini uni ni topguncha u bo'ladigan ish bu bo'lgan bu bo'ladi xullas mayli biz yechim berish uchun baribir o'sha qonunlarga korrupsiyasiz muhitga ke qarab ketyapmizda bir yilda bitgan to'qqiz qavatli bino bu qanchalik ishonchli hozir aytaman masalan hozir har xil konstruktiv usullar bor masalan izolyatsiya qilib binoni nima deydi fundamentini izolyatsiya qilib bitta anaqaga qo'yib boshqacha usullarda qursangiz unda balkim tezroq bitirishingiz mumkin lekin o'shanda ham siz o'sha pastki fundament qismiga chiqqiningizcha uni turish emas u narsani pastdan tepaga chiqishingiz fundament qismiga chiqishingiz ko'p vaqt oladi chunki u narsani ko'proq pastga qurish bino qo'yishingiz kerak boshqa ko'p ishlari bor agar shunaqa qilinadigan bo'lsa uni hozir bugungi kunda bugungi kunda unaqa qoidalar bilan ishlasangiz bu narsa unaqa qo'rqinchli narsa emas tezroq bitishi ha tezroq bitishi un qo'rqinchli narsa emas bu narsa ko'proq shu халатность e'tibor bermaslik qochish hmm. shu şun narsada menimcha o'zini mas'ullari bor <laughs> favqulodda vaziyatlar <laughs> vazirligini bunga topshiriq berilgan aholini harakatlanishda ya'ni o'sha to'qqiz ballik zilzila yuqori qavatlarda qanaqa o'zini harakat o'zini tutadi pastki qavatlarda qanaqa tutadi hammasi o'sha ularni nimalarida manimcha chiqish kerak va o'ylaymanki bu qarorni ijrosini a ham topshiriq ketilgan topshiriq ketgan mana shu aok okay, mana shu asosiy lider o'sha farmoyishdagi e, vazirlik idoralar favqulodda vaziyatlar vazirligi qurilish joy xo'jalik uh, kommunal uy joy kommunal vazirligi va yana balkim o'zbek kosmos asosiy mana shular e, ishtirokida qanaqadir ijrosi ya'ni o'sha farmoyish ijrosini ko'taradigan bo'lsa o'sha yerda har bitta punktda qilinishi kerak ishlar nima uchun qilindi nima uchun qilinmadi mana shular so'rovi asosida ular o'zini tilidan aholiga o'sha hmm. kerakli ko'rsatmalar berish yoki şey, boshqa boshqa berilsa berilsa manimcha bu yaxshi bo'ladi o'zi qilinganini man hech qayerda eshitmadim misol uchun qilinayotgandir qandaydir ishlar sizda qandaydir ma'lumot bormi bu ishlar qay darajada qaysi bosqichda shu bir yuz qirq to'rtinchi sonli farmoyish chiqqandan beri nimadir yangilik bormi endi to'qson foiz qilinmagan o'n foiz o'n besh foiz mana shu favqulodda vaziyatlar vazirligi yoki mana oxirgi paytda mana shu turkiya voqealaridan keyin qurilish va uca... uy joy K, e, yeah. kommunal vazirligi ham o'sha e, asosan qo'ng'iroqlar e, asosida hududlarda perforator o'sha e, tayanch ustunlarni olib tashlayotgan hududlarda podvallar e, e, noqonuniy podvallar o'sha qurilish o'sha nimasiga zid qilingan hududlar hoziranqaar xatlov boshlangan mm -hmm. endi bosqichma bosqich bozkış bo'lyapti lekin mana shu bo'yicha hozir manda ham to'liq ma'lumot yo'q balkim qanaqadir platformalar yaratilgan bo'lgan bo'lishi mumkindir man uni topolmayotgan bo'lishim mumkin qayerdadir turgan bo'lishi mumkin mm -hmm. e, qidirib berdim man lekin o'sha e, googledan boshqa o'zlarini mm -hmm. saytlariga kirib har bitta qo'mitani saytiga kirdim lekin hozircha sha zilzila bo'yicha misol uchun o'sha farmoyishda ko'rsatilgan hukumat va idoralarda qanaqadir hali sezilarli o'zgarishlar ijrosini ta'minlash masalalari hali ochiq turibdi mana shu bo'yicha yana qanaqadir ular ishtirokida o'zi nima uchun bu farmoyish o'zi ikki ming yigirma o'tgan yil chiqqan bo'lsa bu o'sha seysm prognozlarda ham qanaqadir xavf yaqinlashatayotgani tufayli ular konsepsiya ishlab chiqqan hattoki konsepsiyasi bor ikki ming yigirma beshinchi yilgacha konsepsiya ishlab chiqilgan o'sha mana shu konsepsiya bor hozir hammasida yozib qo'yilganda ya'ni demak hozir bir seysmologiya sohasida qanaqa yutuqlar bo'lyapti va umuman aholini yoki hududlarni mana shu seys barqarorlik bo'yicha qanaqangi ishlar olib borildi mana shularni hisoboti kerak hozir va aholini o'sha harakatlanishini aholini ongini va hattoki yangi texnologiya kerak bo'lsa prognozlashtirish usullarini bu uchun baribir ilm kerak ilmiy muassasalarni ko'paytirish mana shu hammasini agar o ta'minlaydigan bo'lsa manimcha xuddi biz to'g'ri juda qiyin bu yaponiya darajasiga chiqish lekin orzu qilamiz mana shu seysmik masalalar bo'yicha nafaqat seysmik masalar barcha jabhalarda ham barcha sohalarda ikki ming o'ttizinchi yilgacha sokinroq davr dedingiz ha endi bu mana shu hozirgi oxirgi paytdagi mana shu turkiyadagi voqealiklar ham ikki ming yigirma beshinchi i deyilgan o'zlari seysmologlar lekin ikki ming yigirma uchinchi yillarda sodir bo'lyaptida bu tezlashyapti a undan tashqari yana aytyapmanku aligi oxirgi paytda o'sha zilzilani chastotalarini ko'radigan bo'lsangiz ham keyin mana hozir o'sha olimlar ham quyoshdagi faollilikki o'sha kuchli zilzila bilan bog'liq chaqnashlarni o'rggan o'rganishganda ham ana shu quyoshni faolligi tufayli ham astronomik sabablar tufayli yer ichidagi ana shu zilzilalar seysmik faollik kuzatilyapti degan nimalarni berishgan va hozir boshlangan quyoshdi ya'ni agar sinxron parallel bo'ladigan bo'lsa xavf bizda ham bo'lishi bor endi xavf bo'lishi mumkin ana shu uchun ana shu hozir ana shu farmoyishda juda ko'p narsalar ko'rsatib o'tilgan ana shular bosqichma bosqich hammasi bajariladigan bo'lsa o'ylaymanki xavfsiz talofatsiz va qurbonlarsiz juda ham kam qurbonlarsiz va kamroq iqtisodiy zararlar bilan kamroq iqtisodiy zararlar bilan chiqib ketilishi mumkin endi yangi qurilayotgan obyektlarimiz endi mana qurilish obyektlarimiz baribir vibrodinamik asosida yangi qurilishu aholi yashayotgan yangi ko'chib o'tgan uylari ham agar kvalifikata sinflash bo'ladigan bo'lsa xullas kalom biz siz necha ballik uyda bilishimiz kerak mani uyim necha ballik hozirgi holatda zilzilaga bardoshli ana shunga qarab turib man keyingi qarorlarni o'zimga chiqaramanda agar <laughs> misol <laughs> uchun aварийный bo'lsa endi baribir davlat mm -hmm. buni buzadi bu qonunda yozib qo'yilgan snosga olinadi boshqa qilinadi a endi bor endi o'ta o'rta darajada bo'lsa ham sizda savol bo'ladi baribir qanaqadir savollar paydo bo'ladi endi yuqori darajada yandi zakon bo'ladigan bo'lsa bu xavfsiz tinch uxlaysiz tinch yashaysiz va eng namunaviy o'sha endi bo'lmasin mm -hmm. kelgusida qanaqadir favqulotda holatda ham mana shu tik turgan obyektsiz o'sha bino bo'ladida sakkiz to'qqizlik ballga chidagan va ana shu yerda eng kam talofat bo'lgan bino bo'ladi qurilgan binolarni zilzilaga tekshirish usullari bormi arxitektorlarda qurilgan binolarni zilzilaga tekshirish shu hozirgi aytgan usulda tekshiriladi yoki hozirgi o'zbek kosmos sun'iy yo'ldosh spektrometrik hozir chiqib ketgan modellar o'sha binolardagi qanaqadir kichik kichik juda u hozi sun'iy yo'ldoshlar shunaqa nspektair orqali o'zlashtiryaptiki bor u <picky> mana shular asosida sinflash mumkin keyin hozir endi tekshiruvlar boshlandi deyilyapti masalan <common. gülüyor> <laughs> <laughs> <ẫenaze> qurilish va qurilish vazirligi qoshida qo'yilgan ishchi guruh ha ishchi guruh obyektlarni ko'rishda ha masalan kalonnalarni qanaqa holatdaligini boshqalarini tekshirib chiqishar ekan shu shu yo'llar bir nechta kategoriyaga bo'lingan u narsa har xil konstruksiyalarni qay holatdaligi binoni qurilish binosini har xil tomondan uje qilinishi kerak bo'lgan <coughs> tekshirish kerak bo'lgan kategoriyalarga bo'lingan arxivlarda saqlanadi misol uchun sovet davrida yo o'q yo'q bu hozirgi yangi qarorda <coughs> man aytayotganim to'qsoninchi saksoninchi yillarda qurilgan bino inshootlari arxiv mana loyiha smeta hujjatlari yani, proy proyek gplan proektlari bo'ladiku o'zini bosh plan o'slar qayerda saqlanadi o'shalar bormi o'shalar asosida aslida aslida saqlanishi kerak hozir siz berayotgan savol bilan man to'qnash kelganman bir paytlar o'sha hovlida yashaganimizda infra tuzilma manga kerak bo'lgan xaritasi ya'ni suv qayerdan o'tgan yer osti quvurlari qayerdan o'tgan gaz bir necha yildan keyin bilganmanki biz yashayotgan hovlining ostida bir necha metr chuqurlikda juda katta gaz quvuri bo'lgan ekan shu hammasini rejasini so'raganda arxivdan topib berisha olmagan ya'ni o'sha kanal deymiz yo'q bo'lib <gibubub> ketgan bu hujjatlar hozir kovlab topmasak biz topolmaymiz degan javobni eshitganman ya'ni juda ko'p sohalarda mana shunaqa holat kimdir borib qaysidir mahallaning haligi infratuzilmasi xaritasini alohida arxivga topshirib shu shu yerda tursin tikib qo'ying falon yil falon joy deyishiga man ochig'i oxirgi yillarda ishonmayman bu masshtab bu ko'lami juda kichik cleki hozir akan aytayotgan sinflash darajasi mana shu bo'lmasa mana shu hujjat bo'lmasa hozir uni sinf siz aytayotgan bo'yicha sinflash sinf qanaqadir kategoriyaga bo'la olmaysiz uni u siz uchun birinchi hujjat bo'lishi kerak o'sha hujjat asosida qili o'sha siz solishtirishingiz kerak endi boshqa hozir yoki o'sha binoni o'sha siz sun'iy zilzila hosil qilishgi kerakda hozir boshqa yoki o'sha sun'iy yondosh ma'lumotlar endi uni man bilmayman endi shu bo'yicha to'rtta kategoriyaga bo'lishgan holati bo'yicha analizdan kelib chiqib to'rtta kategoriyaga bo'linar ekan masalan zilzila bardoshligi yaxshi qoniqarli va e, o'rtacha qoniqarsiz va hozir e, aytganimdek e, sinosga hmm. e, tavsiya berilar ekan shunaqa holatda tekshiruvdan keyin qilib chiqilishi kerak bo'lgan to'rtta kategoriyasi e, bor ekan bunday tekshiruvlarni bor usullari e, kuni kecha haligi hozir istanbul deb aytdimu boshlandi deb uni e, tekshirishyapti şey ya'ni oddiy qo'l bilan perforatorlar yordamida keyin haligi muzni teshib muzni olamizku betonni shunaqa usulda olib kolonnalarni xullas shunday tekshirishyapti şey mayli biz umid qilamiz bu biz ko'targan mavzuga e'tibor qaratishlarini va yaqin yillarda faol bu borada ishlar boshlanishini umid qilamiz so'ng so'z o'rnida har ikkingiz mutaxassissiz o'z sohangiz mutaxassisi manga o'xshagan oddiy odamlarga qanaqa maslahat bergan bo'lardiz shu mavzudan kelib chiqib ryukzakimni olib qochiymi yoki bo'lmasa hali umid bormi yoki qanday yashashim kerak nechinchi qavatda yashashim kerak umuman balki boshqa tavsiyalar iloji boricha ko'p qavatli bo'lmagan sifatiga o'zingiz masalan ishonadigan uh, to'rt qavatgacha bo'ladimi msalan binolarga binolarni olishga yoki individual uyga to'xtang ko'p qavatli bo'lmagan deganda siz umuman butun binoni aytyapsiz <tali> misol uchun o'n ikki qavatli uyni ikkinchi qavatidan olishman bu xavf to'g'rimi albatta endi hozirgi holatda men tekshiruv bilmasdan turib mutaxassislar tekshirib chiqmagan holatda men hech narsa deyolmaymanda chunki qanaqa binoda yashayotganingizni tekshiruv bo'lmaguncha u narsani sezmaysiz aytmoqchi bo'lganim pastki qavat kamroq jabrlanadimi yuqori qavat tezroq qulab tushadimi buni ham bilmayman yo'q u siz balkim u ustiga tushar ustiga tushar balki yoniga q bunaqa yoniga qulash uchun aytganimdek pastida poydevor bir tomondan yaxshi qilinmagan bo'lganda bir tomonga qulashi mumkin u ba'zida bilib bo'lmaydi bilib bo'lmaydi u narsani shuning uchun pastki qavatli binolar tanlagan yaxshi va shunaqa binolarni qurgan ham yaxshi agar uy qursangiz shaxsiy uy qursangiz unda ham unaa baland bo'lmagan kichik yaxshi sifatiga e'tibor berish asosiysi ko'rinishiga emas bo'di hovliga ko'chamiz siz nima degan bo'lardingiz endi man o'zimdan kelib chiqib man o'zi toshkentga ko'chib kelayotganimda manda ikkita variant bo'lgan bittasi sovet davridagi ko'p qavatli uylar ikkinchisi hozir qurilayotgan yangi zamonaviy uylar nega hovli varianti bo'lmagan endi hovli varianti uchun manda imkoniyat bo'lmagan pul imkoniyati man sovet davridagi o'rganganman o'sha to'qsoninchi yilda qurilgan o'n olti etajli hozir o'i o'ninchi qavatda turaman o'zim aytganimda to'rt ballikda hozir misol uchun boshqa qavatda o'sha man bilan birga yashayotgan sakkiz qavata o'rtog'im bor yangi domlardan bo'lgan sezdim deydida de, yaxshi sezildi vibratsiya hmm. manda misol uchun unchalik emasdi sezi yaqinda ham ertalab uch balli to'rt balli biz sezganimiz ham yo'qda demak ana shu endi aholi ham sekin mana shu huquq ah, mana shunaqangi o'ziga sa savollarni berib boshlashi kerak chunki xavf baribir yo'q emas bor balkim o'n yil balkim besh yil balkim yigirma yil va bu birinchisi yani, bo'ladigan bo'lsa endi uy sotib olish masalalari bo'yicha ikkinchi masala baribir seysmik umuman seysmologiya haqida o'sha zilzila haqida qanaqadir tasavvuri zilzila paytida u siz oddiy bre, uyda zil zil bir etajli xudala holda yashaysizmi yoki konteyner ichida yashaysizmi yoki ko'p qavatlimi yashaysizmi hammasini siz bilishingiz kerak o'sha siz zilzila paytida zilziladan oldin endi biz oldin degani misol yaponlarda bor o'sha serenalar chalinadi endi bizda ham o'tdilar bu protsesgaham qachondir chunki biz baribir seysmik xavf mavjud hududdamiz oohlantirish tizimlari baribir ishlab chiqiladi kelgusida mana shu paytda o'zi qanaqa harakatlanadi hmm. zilzila paytida zilzila bo'lib turayotgan paytida o'zi qanaqa harakatlanish kerak va zilziladan keyin endi yani siz tirik qoladigan bo'lsangiz qanaqadir balkim zilziladan keyin ham sizni binoingiz ushlab turib qanaqadir yarim ketib hmm. yo boshqa bo'lib siz o'sha paytda ham qanaqadir panika boshqa boshqa bo'ladiku ana yani shu paytda o'zingizni tutib qanaqa eng kam talofat ko'rasizda shunda ya'ni siz to'satdan yana zinaga uradigan bo'lsangiz yo qanaqadir xavf mavjud hududlarga uradigan bo'lsangiz yana paвторный xavf bo'lib yana qurbonga aylanishingiz mumkin mana shularni hmm. hammasini o'zlashtirish kerak aholi hmm. zilzilaga mana shunda biz mana shu seysmik e, barqarorlikka erishamiz va aholini kamroq qurbonlarsiz va vamana shu mana shu niga endi baribir mana shu huquqiy ongga ham sizlarga bardoshli xuddi biz iqlimiy ongi deyiladiku unga o'xshash seysmik ong ham bo'lishi kerak endi bu odamlarga emas menimcha tepaga maslahat bo'lishi kerak qanaqadir bu narsani yo'lga qo'yish kerak to'g'ri gey plan qilish kerak to'g'ri bo'lishi kerak bu qanaqadir yaxshi bir jamoa bilan seysmolog barcha mutaxassislarni yig'gan holda tezroq ko'rsatish kerak ge planni masalan va qurilishlarga hammasiga ham ruxsat berish emas faqat qonun e, qoidalari bilan hamma etaplarini o'tgan holda qurilish kerak bo'lmasam shu talafatlar biz ko'rdik talafatlarni nasib bo'lsa biz shu kunlarga ham yetib kelamiz albatta umid qilamiz endi